Данлашта дашмай. 10 йиллик тажрибага эга бўлган Sog Savdo интернет магазини сиз учун сифатли, табий ва синовдан ўтган маҳсулотларни тавсия этади. Бизда фақат эркаклар учун эмас, аёллар учун ҳам маҳсулотлар мавжуд. Юздаги қора доғлар, ажинлар, сепкинлар, миома, киста, иммунитетнинг тушиб кетиши, семизлик, сочларни қартараганда тўкилиши ҳамда кам қувватлилик каби касалликларга дуч келишади. Юқорида келтирилган касалликларга бизда 100% табий ва сифатли mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanada Navalniy qoni uchun o'ch olishda davom etmoqda. Kanada rossiyalik muxolifat yetakchisi Aleksandr Navalniyga yomon munosabatda bo'lgan va uning o'limiga aloqador Rossiyaning 13 nafar yuqori martabali huquq-tartibot organlari amaldorlariga nisbatan yangi cheklovlar joriy qildi. Hukumatga ko'ra, ushbu cheklovlar Rossiyada sodir etilgan inson huquqlarining qo'pol va muntazam ravishda buzilishiga javob belgilangan. Kommersant gazetasining qayd etishicha, Kanada Tashqi ishlar vazirligi inson huquqlari buzilishi bilan bog'liq maxsus choralar to'g'risidagi nizomda 111 kishini sanab o'tgan. E'lon qilingan so'nggi 13 tizim orasida esa federal jazoni ijro etish xizmatining 4 nafar vakili, 3 ta prokuror, 3 ta sudya, 2 ta tergovchi va Navalniy qamoqqa olingan axloq tuzatish koloniyasining rahbari bor. Rossiya bilan bog'liq sanksiyalar uning Ukraina suvereniteti va hududiy yaxlitligini jiddiy buzishi, shuningdek Rossiyada sodir etilgan inson huquqlarining mensimasligiga javoban iqtisodiy maxsus choralar to'g'risidagi qonunga muvofiq kiritildi. Sanksiya qoidalari aktivlarni muzlatish va cheklovlar joriy etilgan shaxslar uchun xizmatlarni taqiqlashni o'z ichiga oladi. Xususan ular har qanday mulk orqali operatsiyalarni amalga oshirish bilan bog'liq har qanday turdagi moliyaviy yoki boshqa tegishli xizmatlarni ko'rsatish, tovarlarni taqdim etish hamda moliyaviy yoki tegishli xizmatlarni ko'rsatishni cheklashdan iboratdir. Eslatib o'tamiz, avvalroq Aleksandr Navalniy rafiqasi Yuliya Navalniya Putinni prezident sifatida tan olmaslikka chaqirgani haqida xabar bergan edik.